Assalomu alaykum avtobozor hamda YouTube kuzatuvchilari. Bugun biz sizlarni talab va istaklaringizga binoan Namangan mashina bozoriga kelganmiz. Xudo xolasa Namangandan Lada so'raganlarga Lada narxlarini yangilab, yangi chiqqan mashinalarni e'tiborlaringizga havola etamiz. Avvalgi ko'rsatganlarimizni ko'rsatmasdan yangilarni terib-terib syomka qilamiz. Shulardan biri Lada X-Ray 2018-19 yili. Bu 1.6-1.8 mi? 1.6 mexanikasi. 1.6 mexanikasi do'stlar, mana kommentariyadan o'sha 1.6dan chiqaring deganlarga mana 1.6 motor, kondisioner boshqasi bo'ladi bu mashinada, abizlar ham bo'ladi. Abiz ham yo'q bo'ladi. 3-paysasida oldi labo o'ylari bilan. Demak, oldi labo oynalari ham qiziydi yonidan ekan, balonlari yaxshi holatda. Necha diska aka bu? 17 diska i salonlarini ko'ringlar. O'rindig'i qiziydi bunda ham. Hop, yurgani mana 44966 km yurgan, monitorlari bor, mexanika korobka va climate control, shunga o'xshagan narsalari bor, multimediyali rul poli qilingan. Mana orqa qator o'rindiqlari. Krasiyasi toza aka bu? Krasiyasi mana eshik bilan va kirilovda petno sepilgan, ne qirilgan ekan. Qirilganiga eshik bilan kirilovga sepilgan deyapti. Benzinmi bu? Ha, benzin. Mashina benzinda do'stlar. Xo'p, rasxod ham unaqa ko'p emas bular. 1.6 7tadan 10 tagacha rasxod qiladi. Aka, buni narxi nech bo'ldi? 11700 deyapmiz, shu beriladi narxidan. 11700 kelishiladigan joyi bor. Ha. Variant batareya kelishib bera olasizmi yo faqat naqam savdosi? Asasi 2-3 ming yetmay qolsa qilib berila oladi 3-4 oyga. Aha. Bartram bo'la oladi. Aha. Qiziquvchilarga telefon nomer beraylik. 97lik. 97 kodi bilan. 276. 276. 57-17. 57-17. Telefonlashib kelaverasizlar uzoq yaqindagilar. Agar Vesta minaman desanglar, Vestasi ham bor ekan akalari. Lada Vesta SV ne o'zi? Hop. Egasi ichkarida ko'ra oling. Akalar jonlik qilyapti, uskini yarimga bering. Yili necha aka buni? 2020. 2020. 1.6 motor, 1.6 mexanika. Gazlari bor ekan. Propan gazi bor. Rahmat. Propan gaz. Yurgani qancha dedingiz? 50 ming yurgan. 50 ming. Narxi nech bo'ladi aka buni? 13 ming deyapti, kami bor. 13 ming kelishiladi. Qaysi nomer beramiz bunga aka? Mana nomer. Nomerlari mana. Screenshot qilib olasizlar, kerak paytda aloqaga chiqa olasizlar. Kraska toza deyildi, 50 ming yurgan, 2020. Hop, cruise control, climate control, o'rindiqlari qiziydi, gazlari 4-chi pokoleniya gazlari bor va orqadan ko'rinishi. Ishki bozor uzoq yaqindagilar telefonlashib kelaverasizlar. Namangandan keyingi Lada, Lada Vesta SV Cross 2020 yilda ishlab chiqarilgan o'sha Phantom Chameleon svetdagi Lada. Yurgani qancha edi aka buni? 15.5 ming kami bor. Nimasichi? Yili 20. Yili 20, 50 ming. 50 ming yurgan. Benzinmi? Benzin. Benzin. Gazi yo'q. Gazi yo'q. Kraska toza. Kraska toza. Hop. Telefon nomer bering. 90lik. 90lik. 700 700 50.00. 50.00. Telefonlashib kelaverasizlar. Bu Cross'i bundan oldin SV'ni o'zini ko'rsatgandik. Mana salonlari. Mashina bu benzinda do'stlar. Benzinda ekan. So'ramayman, 15 ming bo'ladi. Telefon raqamlarini aytdik. Agar oralaringizda qiziquvchilari bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefonlashib kelaverasiz. Aytib o'tirgandek, benzinda mashina. Benzinda ekan. Benzin aka bu. Bemalol uzoq yaqindagilar telefonlashib kelaverasizlar. Do'stlar, Namangan Lada bozoridan navbatdagi mashinamiz Lada Vesta X-Ray Cross. Bundan oldin X-Ray'ni o'zini ko'rsatgandik. Mana sizlarda tanlash imkoniyati bo'lyapti. Aka, buni yili qanaqa? 19-41 ming yurgan. 19-41 ming yurgan. Kraska toza, benzinmi, gazmi? Gaz, benzin. Gaz ham qo'yilgan. 90 tali. Demak, 90 tali gaz qo'yilgan, 17 diska balonida, kraskasi toza deyilyapti. Salonini ko'ringlar. Xo'p, mashina mana Bluetooth magnetofon, Eco Sport, shunga o'xshagan rejimlari bor. Bu 8 mexanika. 4-chi pokoleniya ekan gazi. Pasiga.
tanlagi mashina. Xo'p, 90 talik temir gaz, bu yerda zapas balon boshqalari, kirasgasi toza deyilyapti. Buni narxini nech bilamiz endi aka? Narxi 13 mingdan o'zimiz tushib beramiz. 13 ming kelishiladigan joyi bor-a? Telefon raqam beraylik qiziquvchilarga. 91 li. 91 kodi bilan 344 10 16. Telefonlashib kelaverasizlar o'zi yaqindagilar. Agar men Vesta SV Cross minaman desanglar, oqidan bor ekan. Yili qanaqa aka buni? 2018. 96 ming yurgan. Toza. Toza. 1-chi pakanda propani bor, 48 talik. Aha. 1.6 mi bu? 1.8. 1.8 mexanika. Narxi nech pul aka uni? Narxi 12 mingdan kelishtirib beraman. 12 ming kami bor-a? Xo'p, telefon nomeringizni qaytarib qo'yaylik. 91 li. 344. 10-16. Ishki bozorga telefonlashib kelaverasizlar. Kirasiga toza deyilyapti, 96 ming yurgan. 2018 mashina, zimniy balonda. Xo'p, oynalari tonirovka bor ekan, i salon qismlari cruise control, climate control, i monitor hamda mexanika o'rindiqlari qiziydi. Gazi mana 4-chi avlod. Metanmi? Propan. Propan dediz. Propan. Propan gaz. Orqa o'rindiqlari ham qiziydi yondan aka. Choponi bu yoqda, i bu yoqda 48 tali mana tabletka propan gazi. Qancha deysiz? 12 ming deysiz buni? 12 mingdan kelishtirib. 12 ming kelishiladigan joyi bor. Nomerlarini aytib o'tdik. Oralaringizda qiziquvchilari bo'ladigan bo'lsa, telefonlashib kelaverasizlar. Xo'p, agar men Granta minaman desanglar, Lada Granta ham bor. Mana yaqinda bitta qaysidir yurtdoshimiz kommentar yozgandi, Lada Granta chiqaring deb, mana Granta. Yili qanaqa aka buni? 15 yil. 15. Krasiya probeglari chi? Krasiya petnolari bor. Petnolari bor. Probegi 153 ming, metani bor, konditsioneri bor, 15 tormozlari bor. Buni 6200 dan kelishtirib beraman. 6200 kelishiladigan joyi bor. Nomer o'shami? Ha, o'sha. 93 kodi bilan. 91 li. 91 kodi bilan. 344. 10-16. 10-16. Telefonlashib kelaverasizlar. Sizlarga salonlarni ham ko'rsatib qo'yaman, Grantani. Ko'ravering aka. Hop, mana. Mexanika ikkita oldi oyni elektron, pioner magnitofon, oyoqlarida polik. Gazlari bormi aka buni? Bor gazlari. Metan gazi? Metan gazlari bor. Motor haydovchilar ham yaxshimi? To'p. Xarajat yo'q-a, xudo xolasa. Eshitdim, faqat minadi. Olgan odam minadi mana. Qanaqa abyom bo'ladi bu? Ha. Motor abyomi? Tagi 1.6 bo'ladi, o'zi 1.5. U 1.5. Tagi 1.6 bo'lgan. Xo'p, metan gazi, boshqasi xarajat yo'q deyapsiz. Oladi minadi. Oladi minadi. Nomerlarini aytdik, oralaringizda qiziquvchilar ishki bozori bo'ladigan bo'lsa, telefonlashib kelaverasizlar. Namangandan do'stlar, navbatdagi Lada Vesta SV'ni ko'ringlarchi. Mokri svetdagi Lada Vesta SV 18-yil ishlab chiqarilgan ekan. Buni aka probegi kirasgasi qanaqa? Kirasgasi yo'q. Kirasgasi toza. Toza? Probegi 111,5. Qancha? 111,5 ming yurgan, 18 gazlari bormi? Bor. Motor haydovi yaxshimi? Xarajat yo'qmi? 1.6 bu? 1.6. Vali, Rossiyski 1.6 dan. Nissan emas. Shunaqa bo'lsa. Ha. 107 ta ot kuchi, 106 ta ot kuchi. 106 ta ot kuchi. 1.6 motor. Narxi nech pul aka buni? 12 da. 12 ming kelishlardan joyi bor-a? Xo'p, telefon raqam beraylik qiziquvchilarga. 94 li. 94 kodi bilan 602. 0067. Telefonlashib kelaverasizlar o'zi yaqindagilar. Aytib o'tilgandek, bu 1.6 anu Nissan 1.6 emas, bu vaqti Rossiyski 1.6, Renault motorli ishlar emas, shunaqa ishlaydi. Xo'p, gazi 4-chi pakalini ekan, konditsionerlari bo'lishini bilasizlar bu mashinada. Xo'p, balonlari yaxshi. Diskka qo'yib qo'yishgan, o'zi 15 diskkada bo'ladi. Salon qismlari mexanika. 4-chi pakalini gaz. Nomerlarini aytdik, mashina narxini aytdik, oralaringizda qiziquvchilar bo'ladigan bo'lsa, telefonlashib kelaverasizlar. Do'stlar, Namangan mashina bozoridan navbatdagi Lada Vesta SV Cross 2020-yil ishlab chiqarilgan mexanika 1.8 motor, mexanika Lada Vesta SV Cross mashina ko'rsatib tanishtirib o'tmoqchimiz. Bundan oldin variator ko'rsatgandim. Xuddi meni mashinami, bu mexanikasi. Aka, bu 1.8 a? 1.6. 1.6 mi? I propan gaz qo'yilgan ekan. Yurganini qancha dedingiz? 76 ming.
76 mı yürüyen? Bunu telefonlaşıyor diye mi siz bilen ha? 76 mı yürüyen? Kiraske toza mı? Kiraske var. Hayırı da? Kapot, krilo, eşek. Kapot, krilo, eşek. Gazım aşıyor, zapaskanın önünde propan balon. Bu, hala 106'da ot küçülüyor, 1.6 motoru. Rastiski değil mi? Kanaka motoru değil mi? Renault motoru değil mi? Ona? Ano Nissan mas. Nissan motoru mas bu. 1.6 motoru değil mi? İki kılı var dostlar. Duram aşağıya doğru gitsin. Kraskası var ki ama. Hop. Bana. Hop, 4. paketinde gazları, kondisyoneri, başkası. Peki bunu motor kadar yakışır mı? Evet, çok. Harajat mı yaptı mı? Harajat yok. Hop, kaç soru yapsak endi bunga? 11.5'ga beramiz. Bugun 11.5'ga bermadiz. Kamini qo'ssa beraverasiz. Kamini qo'ssa beraveraman. Qaysi detallarda kraska dediz? Krilo. Hop. Orqa eshik. Orqa eshik. Kapot. Kapot. Shpaklovka yo'q. Hozircha bo'ldimi? Bittasini. Nomeringizni ayting. Nomerim 88 lik. 88 kodi bilan 817. 817 1952. 1952. Telefonlashib kelaverasizlar o'zi yaqindagilar. Bozoringiz bo'lsa aka. Variant batte so'rasa nima deysiz? Batte so'rasa Cobalt'ga, to'liq Cobalt'ga. To'liq Cobalt. Yangi bo'lsin. Deb qolmoq.